Zuhrapa, siz mana yaqindan tanishdingiz, vaziyat qanaqa, o'z ko'zingiz bilan ko'rgan shifokor misolida gapirib bersangiz. Men endi anchadan beri mana shu kasallik boshlangandan beri desam ham bo'ladi. Bizda yanvarning oxirida shu masala ko'tarildi. Vaziyat ancha hozir qiyin. Bu virusni asorati ancha yomonroq. Poliklinikalarda ham hozir uchragan bemorlarni, kelgan bemorlarni 3 ta eng asosiy belgisidan bittasi musbat bo'lgan taqdirda ham kasalxonaga yotqizishga majburmiz, sababi juda tez o'pkaga o'tish ehtimoli katta. Turli xabarlar ko'p, kasalxonalarda shunchalik joy yo'qligidan odamlar uyda davolanyapti degan fikrlar bor. Rostdan koronavirusga chalingan bemorlarni uyda davolanish ehtimoli qanchalik to'g'ri? Endi koronavirus agarda test pozitivli chiqsa bir marta, yengil formasi bo'lsa, grippga o'xshab, isitma 37 dan baland emas, 38 ga yaqin, 37.5 bo'lgan holda, yo'tal yo'q, o'pkalari toza bo'lsa, unda uyda qoldirish ehtimoli bor. Bu hozir haqiqatan ham shunaqa. Chunki hamma kasal bo'lganlarni ham joylashtirish juda qiyin bizning sharoitimizda hozirgi paytda. Yengil formasi juda ko'p. Shunchalik aytish kerakki, bu virus davlatdan davlatga o'tgan sari zaiflashib kirib kelyapti. Ayniqsa mana bizda Rossiyada hozir yengil formalar juda ko'p. Juda ko'p yengil forma. O'shaning uchun ham yengil o'tkazayotgan bo'lsa, lekin agarda testlari pozitivli chiqsa, mana surtma olamiz burnidan, tomog'idan. Unda baribir juda qattiq kontrolda. Agarda yomonlashish, havo yetishmaslik, qanaqa bir belgilari paydo bo'lsa, darhol baribir bolnitsaga yotqiziladi. Hech kuzatdingizmi, mana shu Rossiyadagi o'zbekistonliklar orasida ham koronavirusga chalinish hollari bormi? Endi to'g'risini aytish kerak, men hali uchratmadim, lekin kasalxonada yotqizilgan bizani muhojirlar bor. Ular men o'zim bilganim 2 kishi yotqizilgan, lekin yengil formada. Yengil formasi. Avvalambor unutmaslik kerak, bu kasallikda 3 ta asosiy belgisi isitmani baland bo'lishi, quruq yo'tal va havo yetishmasligi. Mana shu 3 ta belgini hech bo'lmasa bittasi bo'lgan taqdirda ham, aytaylik 38.5 dan yuqori temperatura bo'lganda darhol vrachga murojaat qilish kerak. Bu birinchi anaqasi. Bizda nima? Endi bizdan kelgan, O'rta Osiyodan kelgan migrantlar ko'pincha kech murojaat qilishadi. O'zingiz bilasiz, kech ana qilishadi. Shundan biz qo'rqib turamiz. Chunki kech murojaat qilganda balkim zotiljam уже kasalligi asorati bo'lgan bo'lishi mumkin kasalda-da. Zotiljam rivojlangandan keyin og'irroq kechadi. Zuhra opa, qaysi dori-darmonlar bilan davolanyapti koronavirusga qarshi hozirda? Aniq bitta dorisi yo'q, to'g'risini aytish kerak. Oddiy grippni biz qanaqa davolaymiz? Xuddi shunaqa davolaniladi. Lekin agarda zotiljam bilan kasalxonaga tushgan bo'lsa, unda malariyaga qarshi ishlatiladigan dorilar ishlatilyapti. O'sha dorilar ko'proq asrab qolish ehtimoli bor. Kishini zotiljam kasaldan asoratidan sababi bu dorilar kislorodni o'pkaga yetkazib berish xususiyati bor. Lekin boshqa holatda o'sha virusga qarshi dorilar ishlatilyapti. Tuzalib ketgandan keyin ham inson organizmida 14 kuncha yashashi mumkinligi qanchalik haqiqatga yaqin virusni? Yashashi mumkin, lekin уже tuzalib chiqqan kishi kasallik tarqatmaydi. Sababi u organizm ichida antitela deymiz, titr bo'lishi mumkin. Virusni o'zi уже bo'lmaydi, lekin qonini olib tekshirganda titrni musbat chiqishi mumkin. U bizga hech qanaqa xavfli emas. Undan qo'rqish kerak emas. Deylik, migrantlar yo o'zbekistonlik muhojirlar mana shu koronavirusga chalingani, mana bu belgilarini sezsa, isitmasi chiqsa, boshqa ularni borib tekshirtirishi, davolanishi pullimi, bepulmi? Bu sizga taalluqli savolmi yo boshqagami bilmayman, shunchaki sizdan so'rayapman. Sizni tushundim. Koronavirusga o'sha nima deydi? Xavfi bo'lsa, agarda kelgan skoriy xodimlari koronavirusga bor deb agarda o'ylashsa, unda ularni
алып кетеді и бепіл өле дәволанады. Чүнки бұл нәрсе пүлі болушы мүмкін емес. Бұл нема дейді, скорый острый случай дейді. Өткір халатлар. Өткір халат кекірді. Өткір халат хар дайым хама дәвләтләді бейпіл дәваланады, бейпіл қызмат қылынады. Бұ таманларынем ойлап, бармай үрішмәсін деген мәнада, мабада өзларыны сесе дару докторға мұрачат қалышсын деген мәнада савал бердім. Ora to'g'ri, ular shunaqa isma balam bo'lib, quruq yo'tal, nafas yetishmasligi belgisi bo'lsa, darhol telefon qilib, darhol skori chaqirishlari shart. Skori bunaqa paytda, ayniqsa havo yetishmovchiligi shunaqa nimasi bo'lsa kishida, ular olib ketadi, gap so'zsiz, ular olib ketadi. Chunki bu degani zotiljam xavfi bor, zotiljam boshlangan bu odamda degan ma'noni bildiradi.